Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men o'simliklar himoya qilish va qishloq xo'jalik fitopatologiyasi kafedra assistenti Qambar Muhtasarxon Hakimjonova bo'laman. Sizlar bilan fitopatologiya fanidan ma'ruza mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz g'alladonli ekinlarning kasalliklari hamda ularga qarshi kurash choralari haqida suhbatlashamiz. Rejada, demak, birinchi navbatda biz sizlar bilan g'alladonli ekinlarning qorako'y kasalliklari, g'alladonli ekinlarning zang kasalliklari hamda g'alladonli ekinlarda uchraydigan boshqa turli kasalliklar haqida suhbatlashamiz. Xo'p, bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan so'ng aholini o'zimizda yetishtirilgan don bilan ta'minlash asosiy vazifa bo'lib qoldi. Qishloq xo'jaligi mutaxassislari oldida paxtachilik bilan bir qatorda g'allachilikni rivojlantirish, uni hosildorligini oshirish hamda ulardagi uchraydigan turli xildagi kasalliklar, zararkunandalarga qarshi to'g'ri kurash choralarini joriy etish asosiy vazifa bo'lib qolmoqda. Bug'doyni ikki turdagi navlar ekiladi. Xo'p, ularni bizda kuzgi bug'doy hamda bahorgi bug'doy ekiladi. Ularni sanzor, chillaki, grom, bobur hamda kroshka navlari ko'p ekiladi. Bundan tashqari, bug'doyda eng ko'p uchraydigan kasalliklar quyidagilar hisoblanadi. O'shudring kasalligi, ildiz chirish kasalligi, zang kasalligi, qorakuya hamda septoryoz kasalliklari hisoblanadi. Xo'p, bu kasalliklarga qarshi agrotexnik, kimyoviy hamda biologik kurash choralari qo'llaniladi. Bug'doyda uchraydigan kasalliklarni ikki turdagi parazitlar keltirib chiqaradi. Xo'p, ular obligat parazitlar hamda fakultativ parazitlar hisoblanadi. Obligat parazitlar bular qorakuya, zang hamda unshundring kasalliklarini keltirib chiqarsa, fakultativ parazitlar nihol kasalliklari, sariq dog'lanish, septoryoz hamda fuzaryoz kasalliklarini keltirib chiqaradi. Bug'doyda qorakuya kasalliklaridan 3 turdagi qorakuya kasalliklari uchraydi. Birinchi, qattiq qorakuya, undan keyin chang qorakuya hamda faksimon qorakuya keng tarqalgan. Qattiq qorakuya kasalligi bug'doyda eng ko'p uchraydigan kasalliklardan hisoblanib, u asosan o'simlik zararlangan urug' orqali o'tadi. Qorakuya o'simlikni 3 xil turda zararlaydi. Birinchi turda urug'ni sirtidan, o'simlikni esa unish davrida zararlaydi. Ikkinchisi, o'simlikni gullash vaqtida, donda esa ichidan zararlaydi. Uchinchi turda esa o'simlikni butun vegetatsiya davomida havo orqali zararlash xususiyatiga ega. Qattiq qorakuya kasalligi asosan qo'zg'atuvchisi Tilletia tritica zamburug'i hisoblanadi. Bu O'zbekistonda eng ko'p tarqalgan kasallik hisoblanadi. Qattiq qorakuya bilan kasallanganda bug'doyda boshoqda don posti mana butunligicha qoladi. Bundan tashqari bu donni boshoqlarida don butunligicha tursa-da, lekin buni ichlari qora tusli tilletia sporalar bilan qoplangan bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari bu bug'doyda boshog'ida qorakuya xaltachalari bilan to'lgan bo'ladi. O'simlik asosan zararlanish fazalari asosida qorakuya qo'zg'atuvchilari shartli ravishda 5ta guruhga bo'lib o'rganiladi. Bundan tashqari yana bug'doyda uchraydigan asosiy qorakuya kasalliklaridan biri bu chang qorakuya kasalligi hisoblanadi. Chang qorakuya kasalligini Ustilago tritica zamburug'i qo'zg'atadi. Bu asosan bu qorakuya bilan kasallanganda bug'doyni boshog'ida faqatgina boshoqni o'zi qoladi. Boshoqni o'zi qolib, atrofi o'zagi qolib, o'zagining atrofini mana chang qorakuyalari boshoqni qoplab oladi. Bundan tashqari, chang qorakuya bilan zararlangan bug'doyni qattiq qorakuya bilan zararlangan bug'doyga nisbatan bemalol ajratib olish mumkin. Mana e'tibor bersangiz, bug'doyni boshog'ini o'rnida o'zak o'zi qoladi va atrofida chang
qorakuyoq sporalari bilan qoplangan xaltachalarni hosil qiladi. Yana bundan tashqari bug'doyzorga kirganda qattiq qorakuyoq bilan hamda chang qorakuyoq bilan zararlangan boshoqni bemalol ajratib olish mumkin. Chunki bu donni ichida qattiq qorakuyoqda ham chang qorakuyoqda ham donni unida qorakuyoq sporalari bilan to'lgan bo'ladi. Sog'lom bug'doy desa to'liq pishiq bo'lganligi uchun sog'lom bug'doy bug'doyzorda egilib qoladi. Bemalol maydonga kirganda ularni ajratib olish mumkin. Xo'p, bu patogen Ustilago tritika zamburug'i xo'jayin o'simlikni bug'doyni maysa fazasida ham, bundan tashqari butun o'suv davrida ham zararlash xususiyatiga ega. Bundan tashqari bu zararlangan boshoqdagi qorakuyoqlarni hosil bo'lgani shun bilan xarakterlanadiki, uni chang qorakuyoq deyilishiga ham sabab shamolda bu tez tarqab ketadi va atrofdagi o'simliklarga tarqab, kasallik o'choqlarini hosil qilishi mumkin. Xo'p, bundan tashqari g'alladonli ekinlarda yana eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri bu makkajo'xorini pufaksimon qorakuyoq kasalligi. Makkajo'xordagi pufaksimon qorakuyoq kasalligini Ustilago zeya zamburug'i qo'zg'atadi. Bu kasallik bilan makkajo'xorini sotasi, boshog'i, supurgisi, poyasi zararlanadi. Mana e'tibor bersiz, makkajo'xori donini ustki qismida, bu sotalarning ustida pufaksimon pufaklar hosil qiladi. Pufaklarning ichi qorakuyoq sporalari bilan to'lgan bo'ladi. Shuning uchun buni nomi pufaksimon qora, ya'ni pufakli qorakuyoq deb ataladi. Ba'zi hollarda don hosil qilmasdan makkajo'xori donini o'rnida, sotasini o'rnida shunday pufaklarni hosil qilish xususiyatiga ham ega. Bu zamburug juda ham makkajo'xorini kuchli zararli edi. Yana bundan tashqari agarda bu pufakli qorakuyoq bilan zararlangan dondan agar urug'lik olib qo'yiladigan bo'lsa, bu urug'likda uzoq vaqt saqlanib qoladi. Donni saqlash vaqtida ham bu sporalar o'lmaydi, saqlanib qoladi va kelasi yilgi yana shu donda ekilganda yana bunday pufakli qorakuyoq bilan zararlanishi mumkin. Xo'p, bundan tashqari mana pufaksimon qorakuyoqga e'tibor beradigan bo'lsak, butun makkajo'xori o'simligini tanasini bükib qo'yadi va qorakuyoqlar bilan qoplangan pufaklarni hosil qiladi. Xo'p, bundan tashqari bug'doyda eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri zang kasalliklari hisoblanadi. Bug'doyda 3 xil turdagi zang kasalligi uchraydi. Sariq zang, qo'ng'ir zang hamda poya zangi. Bug'doydagi poya zangini Puccinia graminis zamburug'i keltirib chiqaradi. Kasallik bilan bug'doyning poyasi, bundan tashqari ayrim hollarda boshoqni o'zagi ham zararlanishi mumkin. Undan tashqari kasallangan poyada qo'ng'ir dog'larni hosil qiladi. Mana e'tibor bersiz, bug'doyning poyalarida qo'ng'ir dog'larni hosil qiladi. Qo'ng'ir dog'lar, yana qo'ng'ir dog'lar ustida qo'ng'ir g'uborlarni hosil qiladi. Shuning uchun ham bu kasallik poya zangi deb ataladi. Bemalol oddiy ko'z bilan ham ko'rish mumkin. Ushlab ko'rganimizda qo'limizga qo'ng'ir g'uborlar yopishib qoladi. Demek bu poya zangini asosiy xususiyati shundan iboratki, poyadagi o'tkazuvchi to'qimalarni zararlaydi. Ba'zi hollarda barglarda ham shunday g'uborlarni hosil qilish mumkin. Albatta, o'tkazuvchi to'qimalari zararlangan poyada, demek boshoq tugishi biroz kechikadi, ba'zi hollarda boshoq ham tugmay qoladi. Xo'p, yana bundan tashqari bug'doyda uchraydigan asosiy zang kasalliklaridan biri bu qo'ng'ir zang kasalligi. Qo'ng'ir zang kasalligi asosan bug'doyda yana bir asosiy kasalliklardan biri hisoblanadi. Buni eng asosiy qo'zg'atuvchisi Puccinia tritikina zamburug'i hisoblanadi. Xo'p, kasallik bilan zararlangan bug'doyni bemalol ajratish mumkin. O'simlikni zararlangan barglarida qo'ng'ir yostiqchali dog'larni hamda g'uborlarni hosil qiladi. Poya zangi bilan asosiy farq qiladigan jihati, ko'proq poya zangi faqat poyalarni zararlasa, bu qo'ng'ir zang bilan ko'proq barkning yuqori qismi zararlanadi va bular g'uborlarni hosil qiladi.
Xo'p, mana bug'doyni qo'ng'ir zang bilan zararlangan bug'doyni barkiga e'tibor beradigan bo'lsak, barklarda avval birinchi bo'lib sariq dog'larni hosil qiladi. Sariq dog'lar asta-sekin qo'ng'ir tusga kiradi. Qo'ng'ir tusga kirgandan keyin buni usti qo'ng'ir g'uborlar bilan hosil bo'ladi. G'uborlar bilan qoplanadi va albatta bunday zararlangan barkda fotosintez protsessi yuzaga kelmaydi. Bu kasallik tufayli bug'doyda boshoq tugish qobiliyati pasayadi. Yana bundan tashqari, bug'doyda eng ko'p uchraydigan zang kasalliklaridan biri bu sariq zang kasalligi hisoblanadi. Sariq zang kasalligi Puccinia striformis zamburug'i keltirib chiqaradi. Sariq zang bilan kasallanganda asosan O'zbekistonda barcha bug'doy ekiladigan maydonlarda keng tarqalgan kasallik hisoblanadi. Bu sariq zang juda ham tez tarqaladi. Fermer xo'jaliklarida o'choqlar hosil qilib, hosillarni juda ham keskin pasayib ketishiga sabab bo'ladi. Asosan barklarda sariq dog'lar va asta-sekin ustini g'uborlar bilan qoplaydi. Buni tarqalishi shundan iboratki, agarda sariq zang o'choqlar hosil qiladigan bo'lsa, bunga ishlov berish jarayonida ham boshqa dalalarga shamollar yordamida tez tarqab ketish xususiyatiga ega. Xo'p, bundan tashqari bug'doyni zang kasalliklarini zarariga e'tibor beradigan bo'lsak, bug'doyni zang kasalliklarini zarari birinchi navbatda fotosintezni kamaytiradi. Undan keyin ildiz sistemasini zaiflashtirib qo'yadi. Ildiz sistemasi zaiflashgan tufayli o'simlik va suv oziqa moddalar olishi sustlashib qoladi. Xo'p, yana bundan tashqari transpiratsiya kuchayib ketadi. Bug'doyda o'simliklarni bo'yi past bo'lib qoladi. Boshoqlardagi donlar soni ham pasayadi. Bundan tashqari donlarni absolyut og'irligi ham kamayib ketadi. Ba'zi mahsulotlarda poya soni ham kamayib qoladi va bundan tashqari buni eng katta zarari don hosiliga jiddiy zarar keltiradi. Xo'p, yana bug'doyda uchraydigan asosiy kasalliklardan biri bu unshudring kasalligi. Unshudring kasalligini Erysiphe graminis zamburug'i keltirib chiqaradi. Unshudring kasalligi ko'proq g'alladonli ekinlardan bug'doyda, arpada, sulida uchraydi. Bu asosan yer ustki qismlari, demak, bug'doyning yer ustki qismlari kasallanadi. Ularda asosan kulrang g'uborlar hosil bo'ladi. Mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, barklarda kulrang g'uborlar hosil qiladi, kulrang g'uborlar hosil bo'ladi. Demak, bunda nimani barkni so'lib qolishiga sabab bo'ladi. Xo'p, yana bundan tashqari bug'doyda uchraydigan asosiy kasalliklardan biri bu fuzarioz ildiz shirish kasalligi hisoblanadi. Fuzarioz ildiz shirish kasalligini Fusarium turkumiga oid Fusarium oxysporum zamburug'i keltirib chiqaradi. Xo'p, bu kasallik bilan o'simlikni bug'doyni ildizi, xo'p, bargi, ildiz bo'g'zi va poyalari zararlanadi. Xo'p, asosan bu kasallik bilan zararlanganda o'simlikni zararlangan ildizidan mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, unyakkan yangi maysalarda asosan ildiz bo'g'zida zararlanish yuzaga keladi. Ildiz bo'g'zi qorayib, hatto nimani quritishga, unayotgan maysani qurib qolishiga ham sabab bo'ladi. Bu fuzarioz kasalligi asosan bug'doyni niholni eng asosiy zarar keltiruvchi kasalliklardan hisoblanadi. Xo'p, bularni asosan g'alladonli ekinlarni ushbu kasalliklarga qarshi kurashda birinchi navbatda o'simlik bu kasalliklarga qarshi chidamli navlarni ekish, bundan tashqari samarali urug' dorilagichlardan foydalanish, ya'ni bug'doyni urug'ini samarali urug' dorilagichlar bilan dorilash. Xo'p, bundan tashqari urug'ni saqlash jarayonida omborxonalarni dezinfeksiya qilib, keyin urug'larni saqlash hamda bularda uchraydigan bakteriyali, zamburug'li, virusli kasalliklarga qarshi kurash chorasini to'g'ri qo'llashdan iborat. Chunki bu kasalliklar orqali bu g'alladonli ekinlarning hosili ba'zi hollarda 40-50 hatto 60%gacha ham pasayishi mumkin. Xo'p, bularga asosiy qo'llanadigan kurash chorasi profilaktik choralar, agrotexnik kimyoviy hamda biologik kurash choralarini qo'llash tavsiya etiladi. Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat.
Agar savollar bo'lsa, quyidagi elektron pochta hamda telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.